Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz din kardeşler. Bir neçe gün bunun biz Ramazan aldıdan, yani Ramazan kirip kereyatken kezlerde, yani aynen Ramazan'ın birinci günüden aldın. Facebook sahifede, Facebook'daki sahifemizde taravih namazını ada etiş halatı, hükümleri, adabları hakkında ayrım malumatlarını köpçülük bilen ulaşken edik. Cüda köpçülük bundan memnun oldu. Ve çünüş asan oldu, köpünler seni bilip aldık degen manada teşekkürler hem ayetişti. Berçelerden Allah özü razı olsun. Ve kemçiliklerimizin özü mağfiret etsin. Ve o şey cahide indi yadımızda kelgen ve savallarda istetilgen meselelerini ayetimi ötken edik. Ondan keyin yine bazı savollar keldi. O savollarga ham mana shu oldingi uslubda uni to'ldirish ma'nosida bayon qilib berishni lozim deb topdim. Shunga ushbu demak muloqotni siz bilan yana davom ettirmoqdamiz. Avvalo shuni eslatib o'tmoqchimanki, Rasul akram alayhisolatu vasallamga namozni Jabroil alayhisolam o'qib o'rgatganlar. Rasul akram aleyhisselam özleri ayetkenler. Namazını Cebrail menge kelip oku bir yerde degenler. Men o bilen onge iktida kılıp okudum. Ve menge namazını ameli örgetti. Yani sizler hem menden körüp örgen valiler degenler. Namaz bana şunu deyin akıl kılıngen. Namaz hakkıdaki hadisler namazın faziletler hakkıda ketedi. Namazın zikirler hakkıda ketedi. Lekin namazın ameller hakkıda amellerini izahlaş manasında hadis görmeyiz. Namazın hakkındaki en cemlavçı, en meşhur hadis Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'ın sallu kemâ râytumûni usâliye degen gepleri. Men namaz okusam, namazımını körünler de, kandayı okusam şundayı ısınlar hem şundayı namaz okuyunlar de gelirler. Yani namaz ana şundayı nakıl kılınken. Cebrail Ferişte Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın namazını örgütkenler, ameli surette. Namazın vakitlerini hem öçende belgeler bilgen. Ondan keyin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalarga xuddi shu tarzda o'rgatganlar. Rasulullohning namozlari haqida sahabalar hikoya qiladi. Rasulullohning o'zlari namozda mana bundoq turasizlar, bundoq qilasizlar deb tafsilotlar aytganlari juda kamdan kam. Asosan Rasulullohning namozlarining vasfi sahabalarning bayonlarida keladi. Rasululloh akram aleyhissalatu vesselam namoz o'qiyotganlarida qo'llari bundoq turar edi, rukuda bundoq turardilar, sajdani bundoq qilardilar va hokazo. Tafsilot sahabalarning so'zlarida, izohlarida keladi. Hatto sahabalar ham o'zlaridan keyingilarga namozini bayon qilganlarida ko'rsatib berganlar ko'pincha. Masalan, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Abu Hurayra radhiyallohu anhu, yana boshqa sahabalardan ham juda ko'p rivoyatlar bor. Men sizlarga Hazrat Ali'dan bor. Men sizlarga Rasulullohning namozlarini o'qib beraymi deb janomozga kelib Allohu akbar deb ko'rsatib bergan. Ana shu tarzda namoz demek ustoz shogird silsilasi bo'yicha naql qilinadi. Xuddi shu ma'noda biz ham ustozlardan o'rganganimizni sizlarga aynan ko'rsatib berishga harakat qilamiz va bu haqiqatan namozni o'rganayotgan kishiga namozdagi kamchiliklarni to'g'rilashda juda qulay imkoniyat va aynan sunnatda kelgan uslub hisoblanadi. Shu ma'noda haligi suhbatimizda qolib ketgan ayrim masalalarni hozir men yana to'ldirib bermoqchiman. Jumladan savollardan birida quyidagi ma'no kelyapti. Biz er-xotinmiz deydi savol beruvchi. Bitta farzandimiz bor, o'g'lim bor. Masalan 10 yashardir, 12 yashar, 15 yashardir. Biz qanday namoz o'qiymiz? Yoki xuddi shu holatda masalan o'g'il farzand umuman farzand bo'lmasligi mumkin. Er-xotin ikkalasi namoz o'qimoqchi. Qanday jamoat bo'ladi. Mana bu masalani ham bilib qo'ysak juda ulug' bo'ladi. Chunki oilada agar er-xotin bo'lsa, ikkalasi ham jamoat bo'lib o'qisa, o'zlari yolg'iz o'qigandan ko'ra u fazilatli bo'ladi. Haliga aytganimizdek Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytganlar, bir ikki kishining namozi bir kishining namozidan afzal. Uch kishining namozi bir kishining ikki kishining namozidan afzal deganlar. Demak, imkon qadar jamlanib o'qilgan namozning savobi ko'p bo'ladi. Masalan, er-xotin xolos. Qanday jamoat bo'ladi?
Albatta imom er bo'ladi. Hech qachon xotin allomai zamon bo'lsa ham erga imomlikka o'tmaydi. Er imomlikka o'tadi, ayol iqtido qiladi. İqtido qilganda ayol kishi erga yondosh turmaydi, balki orqasida rob arasida ikkinchi safda turadi. Masalan, mana bu joyda er imomlikka o'tyapti. Rob parasi shuni rob arasiga ayol mana bu joyda turib iqtido qiladi. Er xotindir, o'g'il onadir, aka singildir, yoki uka opadir, farqi yo'q. Ayol ota qizdir masalan. Ayol kishi erkak kishidan keyingi safda turadi. Uning yonidagi safda turmaydi. Chunki agar ikki kishi masalan namoz o'qimoqchi bo'lsa, ikkalasi ham er kishi bo'lsa, imom mana bu joyda tursa, masalan. Ikkinchi odam uning o'n tarafiga mana bu tovonning ro'parasiga oyog'ining uchini olib kelib iqtido qiladi. Mana shu joyda turadi. Bu joyda imom turibdi mana. Mana shu joydan turib iqtido qiladi. Bir kishi agar iqtido qilayotgan kishi erkak kishi bo'lsa, u imomning ortida turib bo'lmaydi. Balki imomning yonida turish kerak va o'ng tarafida turish kerak. Chap tomonidan emas. Endi agar mana shu joyda yana bir masalani aytib qo'yaman. Bizda juda ko'p mana masjidlarimiz inshaalloh yana ochilsa guvoh bo'lamiz. Masjidlar ochiqligida ko'p guvoh bo'lganimiz. Iqtido qilayotgan kishilar keyingi kelgan jamoat bo'lib kelgan, keyingi jamoatdagilar xato qilishadi, qandoq qilishadi. Mana bu joyda imom turibdi. Bir kishi endi ikki kishi namoz boshlaganda, yoki bir kishi boshlagan, ikkinchi odam kelib uning yoniga kelib iqtido qilib turdi. To'g'ri, o'ng tomonida turdi, juda to'g'ri boshladi. Lekin uchinchi odam keladi. Ya'ni ikkinchi iqtido qilmoqchi bo'lgan odam keladi-da, haligi iqtido qilayotgan odamni o'ng tomonga turadi. Ketaveradi shu saf mashaqqa qarab 10 kishi bo'lib turib faqat 10 tomonga turishadi. İmom namozda bir chekada qolib ketadi. Aslida imom jamoatning o'rtasida turishga to'g'ri kelish kerak. Mana bu paytda nima qilinadi? Masalan, hozir uyda ham bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, ota imomniki o'tyapti. Misol uchun. Katta o'g'il kelib iqtido qilib turibdi, kichik o'g'il kelib qoldi. Nima qiladi? Yoki mana masjidlarda jamoat bo'lgan paytimizda bir kishi iqtido qilib turganida imomga uchinchi odam keldi. Ya'ni ikkinchi muqtadi keldi. Nima qiladi? Kelib o'n tomonga turaveradimi yoki chap tomonga turaveradimi? Yo'q. Keladi-da, mana bu bitta iqtido qilayotgan odamga mundoq yelkasiga qo'lini qo'yib ishora qiladi. Orqaga o't deydi. Gapirmaydi, so'zlamaydi. Mana bu odam o'zi bilib yo u odam kelgan paytda o'zi bilib o'tsa ham bo'ladi, bo'lmasa yo'q, bo'lmasa ishora qilishi bilan shunda orqaga o'tib imomning orqasiga o'tadi. Haligi odam ikkalasi ikki kishi bo'lib keyin iqtido qiladi. Keyin undan keyin kelganlar mana shu safni tortib ketaveradi. U mana bu joydan o'ng tomonga qarab ketish noto'g'ri. Endi namoz buzilmaydi. Masalan, iqtido qilgan bo'ladi, namoz bo'ladi. U namozni qaytadan o'qish shart emas, lekin makruh bo'ladi. İki kishidan ortiq odam imomning imomga yonida turib yoki undan sal orqada turib jamoat saf tortib bo'lmaydi. İki kişi bo'lsa, uzog'i iki kişi. Masalan, aytaylik, ikkinchi odam kelsa chap tomonga turish kerak aslida. Aytaylik, o'zi orqada turishibdi-kan, mana bu joyda namoz o'qishga imkoniyati yo'q deylik. Mana shundoq turgan paytda ikkinchi odam kelib, mana bu imomning chap tomoniga turish kerak aslida. Lekin undan ham to'g'rirog'i orqada joy bo'lsa, albatta mana bu odamni orqaga tortish kerak. Va ikkalasi orqada muqtadi bo'ladi, iqtido qiladi. Qolgan odamlar ikki tomonga qarab saf tortaveradi. Endi agar mana shu ikki kishi namoz o'qiyotgan paytda orqada joy yo'q, nima qilinadi? Unda imomni oldiga istariladi. Uchinchi odam keldi, masalan, ikki kishi namoz o'qiyotdi, mana bu joyda uchinchi odam keldi. Keldi-yu, haligi odamni orqaga tortaman desa, namoz o'qiydigan joy yo'q. Ya'ni joy namoz yo'qdir, ular oxirgi safda o'qiyotgandir. Keladi-da, İmomning yelkasidan shundoq turtadi, imom oldingi safga o'tib oladi. O'shanda ham imom bilan yonma-yon turib olib namoz o'qmaydi. İmomning oldiga suriladi. Agar oldiga ham joy yo'q, orqaga ham joy yo'q bo'lsa, unda chap tomoniga turadi. O'shanda ham ana bu o'ng tomonda turgan odamni o'ng tomonga turmaydi. Balki chap tomoniga turish kerak bo'ladi. Bu saf tortishning masalasi mana shundoq. Oilada ayniqsa mana hozir uydan taroviy o'qilsa, yoki jamoat bo'lib farz namozni o'qilsa, mana shu masala juda ham kerak bo'ladi. Chunki joy namoz masalasi bor.
Endi uylar mesela tor bo'lishi mümkün. Mesela aytaylik dom sharoitida o'qiyapti. O'qiyotgan bo'lsa, orqada ona turibdi, yoki ayollar turibdi. O'zi ikkita saf bor xolos. Mana bu kelgan ikkinchi odam chap tomonga turish kerak. Chap tomonga turib iqtido qilish kerak. Agar shu joyda uy tor, aytaylik orqada ayollar saf tortgan, bu joyda imom turibdi. Alohida o'rtaga erkaklar saf tortaman desa, masalaga muvofiq. Imkoniyat yo'q. Nima qiladi? Ana unda imomdan o'sha bir oyoq orqada turib saf tortsa bo'ladi. Yo'inki mana iftorliklarga borganimizda oldingi yillar iftorliklarda shunaqa holat bo'lardi. Uy tor, jamoat ko'p. Ana undoq vaqtda imom haligi jamoatdan ozgina chiqib imomlikka o'tsa bo'ladi, endi uy torligi uchun. Lekin bu imkoniyat bor vaqtda bu ish makruh bo'ladi. Ya'ni buni demak imkoniyat bo'la turib qilinmaydi. Balki uy torlik qilganda, sharoit sig'dirmaganda haligindek uzrli hisoblanib bu holatni ham demak hisobga olsa yaxshi bo'ladi. Er xotin o'zlari jamoat bo'lib namoz o'qiganda farzdir, tarovihdir, nafldir, haligi aytganimizdek, demak alohida ketma-ket safda ular jamoat bo'lib namoz o'qiydi. Namozni o'zi yolg'iz o'qiganda tarovihda ovozini chiqaradimi, chiqarmaydimi? Chiqarsa ham chiqarmasa ham bo'ladi, lekin tungi namozlarda bir oz ovoz chiqarib o'qigan afzal. Rasul akram alayhisolatu vasallam bir kuni masjidda ko'rib qoldilar. Tungi namozni o'qishayotgan edi. Abu Bakr roziyallohu anhu maxfiy o'qiyotgan ekanlar. Hazrat Umar juda ovozni baralla qo'yib o'qiyotgan ekanlar. Hazrat Bilal u yerdan bu yerdan oyatlarni terib o'qiyotgan ekanlar. Rasul akram alayhisolatu vasallam sahobalarini o'sha vaqtda namozlarini ko'rdilar va ertasiga ularga keyin bayonini berdilar. Abu Bakrga aytdilar roziyallohu anhu, kecha namoz o'qiyotganingni ko'rdim. Ichingda o'qiyotgan ekansan. Juda past o'qiyotgan ekansan, dedilar. Shunda Abu Bakr roziyallohu anhu, endi men munojat qilayotgan zot maxfiy va oshkor narsalarni biladi deb e'tiqod qilganim uchun ichimda o'qiyotdim, dedilar. Shunda Rasululloh akram alayhisolatu vasallam, yo'q, ozgina ovozingni ko'tar, dedilar. Ya'ni tungi namozda ozgina ovozni ko'tarish bu sunnat hisoblanar ekan. Hazrat Umarga aytdilar, sen juda ovozni baralla qo'yib o'qiyotgan ekansan, deyodilar. Hazrat Umar aytdilarki, men qiroatim bilan shaytonni uzoqroqqa quvlagim keldi va o'zimni demak sergayligimni orttirgim keldi. Uyquni shaytonni haydamoqchi bo'ldim, dedilar. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam, yo'q, sal ovozni pasaytir, dedilar. Chunki boshqalarga masjidda xalaqit qilishi mumkin. Hazrat Bilolga aytdilar, sen u suradan ikkita oyat, bu suradan to'rtta oyat qilib terib o'qiyotgan ekansan, deyodilar. Hazrat Bilol aytdilarki, roziyallohu anhu, ha, men shirin-shirin go'zal-go'zal oyatlarni terib o'qiyotgandim-da, dedi. Shunda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam, yo'q, dedilar. Allohning kalomi hammasi go'zal, hammasi ulug'. Shuning uchun uni tanlab o'qib bo'lmaydi. Bir chetdan o'qib, bitta surani tugatib, keyin keyingi suraga o't, deganlar. Ana o'sha hadis aynan tungi namozning odobini bayon qilgan. Shuning uchun, demak, uyda yolg'iz o'qiganimizda, tarovih namozi o'qiganimizda yoki tahajjud namozi o'qiganimizda ovozni bir oz chiqarib o'qiganimiz maqbul bo'ladi. Agar jamoat bo'lsa ham, bo'lmasa ham. Jamoat bo'lsa albatta ovozni chiqarish kerak. Unda maxfiy o'qilsa tarki vojib bo'lib, sajdai sahu vojib bo'lib qoladi. Imom albatta ovozni chiqarish kerak. Lekin o'zi yolg'iz o'qiganda ixtiyoriy bo'ladi. Ovozini chiqarib o'qsa ham, maxfiy o'qsa ham bo'ladi. Va vitr namozini ham albatta, demak, jamoat bo'lib o'qiladi. Tarovihni va jamoat bo'lgan odamlar, endi agar jamoat bo'lib xutonni o'qidi, tarovihni o'qidi, lekin vitrga kelganda ketib qoldi, yoki o'zi boshqa alohida ertaroq o'qib dam olmoqchi, bemalol o'zi o'qisa bo'ladi. Lekin o'sha jamoat agar hali tarqamagan bo'lsa, ular vitrni ham jamoat bo'lib o'qish kerak. Chunki Rasulimiz alayhissalotu vasallamning ta'limotlari mana shunday bo'lgan. O'ylaymizki, bu ma'lumotlar ham sizlarga ba'zi bir savollarga javob bo'ladi, manfaatli bo'ladi va uning savobidan umidvormiz.
E'tiborlaringiz uchun tashakkur.